Onamning qo'shni viloyatga kelin bo'lib ketgan bolalikdagi yaqin dugonalari bor ekan. O'sha xola biz tomonlardagi qarindosh urug'larni ko'rish uchun kelganida onam ayolimga tansiqroq ovqat buyurib, dugonalarini uyga taklif qildilar. İki dugona anchagacha yoshlik xotiralarini eslab, hasratlashib o'tirishdi. Mehmonning hurmati o'zaroq suhbatlardan so'ng men ham ularni yonida biroz o'tirdim. Gap orasida mehmon ayol onamga qarab o'rtoq, Allohga shukr, to'rt bolamni ham uyli joyli qilib tinchitdik. Endi dadasi ikkimiz topganimizni o'zimizga sarflab, nevaralarning to'y tomoshasi yu tug'ilgan kunlariga sovg'a salom qilib yuribmiz-da, dedi. Yaxshi, buyursin, Peru badavlatlikda hayot kechiring, dedi onam astoydil dugonasi uchun xursand bo'lib. Keyin havas bilan dugonasiga termulib, endi pocham bilan haj ziyoratiga boringlar. Farzandlar oldidagi qarzdan qutulibsiz, bu yog'ini toat ibodatda. Farzandlaringizni duo qilib, Allohning farzlarini bajarib yashangizlar, dedi. Mehmon ayolning birdan tusi o'zgardi. Hajga borib nima qilamiz, dugonajon? Undan ko'ra pensiyalarimizni yig'ib, dadasi ikkovimiz sanatoriyalarda dam olganimiz yaxshi emasmi? Davolanamiz, sog'lig'imizni tiklaymiz. Ayolning gaplaridan etim junjikib ketdi. Ko'z qirim bilan onamga qaragandim. Ularning ham lablari titrab, hatto ko'zlariga yosh aylanyapti ekan. Onam boyaqish dugonasiga bergan maslahatiga eshitgan javobidan xijolat chekayotgandi aftidan. Shundan keyin oraga sovuq jimlik cho'kdi va bir muddatli qovushmagan navbatdagi gap-so'zlardan keyin dasturxonga fotiha o'qildi. Bu dugonangiz bilan salom alaykum ham yig'ishtiring, oyijon. Qalbi juda zanglab ketibdi. Xafa bo'lmang-ku, shu xotin qadam qo'ygan hovlidan farishtalar uchib ketadi, xudo asrasin. Shunchalik ham ko'ngli kir bo'ladimi kishini? Uni darvozagacha kuzatib kelgan onamni xijolatchilikdan chiqarishga urindim. Qo'y bolam, qalb qattiqlashishi ham Allohdan tavba degan. Undan ko'ra bunday insonlarga tavfiq, iymoni insof berishini so'rash kerak yaratgandan. Shu onamning o'sha tanishlari haqida uyimizda hech qanday gap bo'lmadi. Bir-birda o'sha xotin uyimizga kelganiyu, onamning haj haqidagi gaplariga bergan javobi esimga tushsa, qo'rqinchli tush ko'rgandek seskanib ketardim. Oradan 6 oylarcha vaqt o'tib, dadam rahmatlining qazo qilgan kunlari munosabati bilan uyda ehson dasturxoni yozdik. Mahalladoshlar orasida haligi onamning bolalik o'rtog'ining qarindosh urug'lari ham bor edi. Xudoydan keyin onamning qayg'uli yuz ifodasi sababini so'radim. Onam biroz xijolatlangandek bo'lib, "O'g'lim, Farg'onaga borib kelsam" degandim, dedilar. Ularga jon deb borishimni, faqat nima maqsadda qayerga borishimizni so'ragandim. Yana ming istixola bilan bundan bir necha oy avval uyimizga mehmonga kelgan ayolga ishora qilib, "Falonchixon xolangning mazasi yo'q ekan. 6 oydan beri to'shakka mixlanib qolgan ekan", dedilar. Garchi dilim g'ashlangan bo'lsa-da, onamga e'tiroz bildirmadim va Farg'onaga yo'l oldik. Betob ayol yotgan xonaga kirdik. Avvalgi dimog'imga urilgan qolansa hiddan ko'nglim behuzur bo'lib, lablarimni qattiq tishlab oldim. Keyin istar istamas salom berdim. Onam ko'zlariga yosh olib dugonalari bilan ko'rishgan bo'ldilar. Ayol hatto bo'ynini ham ko'tara olmaydi. 6 oy ichida salkam 90 kilolik xotin 10 yashar boladek ozib post ustixoniga yopishib qolgan. Bolalari hamshira yollagan ekan, har zamonda doru ko'ldan xabar olib turibdi. Bemor nimalardandir javrab, yozg'irib, nolib yotgan joyida dunyoni qarg'ishga ko'mib yotibdi. Onam uning qadeb taqdiriyu dardidan malollanishi yoqmaganini ochiq aytishga imanib, "Dard berganiga ham shukur deng, aylanay. Dard bergan shifo berishga ham qodir. Dardingiz uchun Allohdan shifo so'rang.
La ilahe illallahü Muhammeden Resulullah deyip kelime kaytarın deyip her kança urunmasınlar. Bemorning tili hiç iman kelimesine bormadı. Başka gap sözlerini, nolishu yozg'irishlarini bemalol jabrayotgan ayol hatto dardiga Allohdan bir og'iz shifo so'ray olmadi. Iymon kalimasini keltira olmadi. Bemor yotgan xonada ortiq qola olmadim. Onamga ularni tashqarida kutishimni aytib, eshik ko'rildim. Xulosa, o'zingizdan azizlar.